من اسم دانیار فرهان ولایتدن کلیمن حاضرده 21 یاشتمن Koreyada o'qishni tanlaganim sabab aslida men yoshligimdan beri Koreyan madaniyatiga qiziqishim bor. Shuning uchun men Koreyani tanlaganman. To'g'risini aytsam Koreyaga men top 2 bilan kelganman. Ingliz tilini to'g'risini aytsam hozircha men tushuna olish darajasida bilaman. O'zim gapirishga kelsak biroz muammolar bor. Topikdan shubhada olish uchun menga 2 yil vaqt ketgan. Lekin topikda koreys tilini o'qishni boshlaganimda 6 oy почти qiziqishim bo'lmagani uchun o'qimaganman. 6 oydan keyin o'zimda qiziqish paydo bo'lib, koreys tilini qattiq tayyorlashni boshlaganman. Topikdan yuqori ball olish uchun albatta birinchi o'rinda so'z boyligini yaxshilash kerak koreys tilida va undan keyin eng asosiysi tez ishlash qobiliyati yaxshi bo'lishi kerak va dunyoqarashi ham keng bo'lishi kerak odamni. Hozirda men Koreyada pitsaxonada pitsa pishirish bilan shug'ullanyapman. Oyligimga kelsak, Koreya bonida 1 600 000 tushadi. A dollarda kelsak 1 300 va 1 400 atrofida chiqadi. To'g'risini aytsam, Koreyada o'qish sifati menga juda yoqdi. Chunki professorlarni ham darajasi baland bo'lib, o'qish darajasi ham yaxshi ekan. Kontraktim 2 400 000 won atrofida chiqadi. Ya'ni bu degani 2 100 dollar atrofida. Albatta kontraktimni o'zim topib qoplashga harakat qilaman. To'g'risini aytsam, uyga har oyda jo'nata olmayman-ku. Lekin jo'natsam har oy 100 dollar jo'nata, 100-200 dollarcha chiqarib olaman. Koreyada menga yoqmagan narsa birinchi o'rinda bu muomala. Koreyslar chet ellarga biroz sovuqroq muomala qilgandek tuyuladi menga. Hammasi ham emas, lekin shunday muomala qiladiganlar ham bor. Shular menga yoqmaydi. Bu albatta imkoniyatlar. Odamda Koreyaga kelgandan keyin juda katta imkoniyatlar bor. Nafaqat koreyslar, balki chet elliklar ham hozir Koreyada o'z biznesini yuritib, yaxshi yashab yurishibdi. Albatta yashab qolgan bo'lardim. Chunki oldingidek aytib o'tganimdek, Koreyada imkoniyatlar ko'plik bo'lganligi sababli, men o'zimni ko'rsatishni xohlaganim sababli yashab qolgan bo'lardim. Menimcha bu savolga hamma o'zbeklar bir xil javob bersa kerak. Albatta sog'inaman. Chunki O'zbekiston biz kimniki qonimiz to'kilgan davlat. Kelajakda o'qishni bitirgandan keyin men onlayn marketni O'zbekistonga targ'ib qilib olib kirmoqchiman. To'g'ri, hozir O'zbekistonda onlayn marketlar bor, lekin O'zbekistonda bu narsa juda ham rivojlanmaganligi sababli men O'zbekistonda olib kirib rivojlantirish maqsadim bor. Koreyaga kelganlarga maslahatimni bersam, agar o'qishga kelishmoqchi bo'lsa, nafaqat koreys tilini, balki ingliz tilini ham o'rganib kelganlari ma'qul deb o'ylayman. Va undan tashqari, o'zining sohasiga qarab fanlarni, ya'ni agar muhandislikda o'qimoqchi bo'lganlar matematika fanini, bizneslarda ham o'qimoqchi bo'lganlar matematika fanini mustahkamlab kelsa yaxshi bo'lardi deb hisoblayman. Va yana maslahatim, agar rostdan ham o'qish xohlasa, o'qishga kelsa yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Agar ishga kelishmoqchi bo'lsa, EPS topik bor, masalan bilsangiz, ana shu EPS topikni topshirib kelganlar ma'qul deb hisoblayman. 1 000 000 adashib ketdim. 1 300 1 400 ish kerak edi. Albatta davom yashab qolgan bo'lar boshqata yana. Va yana maslahatim, o'qishga kelmoqchi bo'lishdimi, faqat o'qishni xohlasa, o'qishga masjidni qo'rqitib tashlaysiz oxirini.